Assalomu alaykum askiya dehqon bozori kuzatuvchilari. Mana bugun yangi mahsulotlarimiz keldi. Sifati a'lo. Mana bodringlarimiz, qizil pomidorlarimiz, yablочный sort. Mana rozoviy pomidorlarimiz, orzu bodringlarimiz, gladki bodringlarimiz. Mana rozoviy pomidorlar. Mana yupqa po'choq bolgarskilar golubtsiga. Sifati a'lo darajada, hammasi arzon va sifatli. Mana shodali cherilarimiz ham bor. Bolgarskilarimiz, baqlajonlarimiz, imbirlar, rozmarinlar bor. Mana dunganskiy qalampirlarimiz bor, qalampirlar. Chesnoklar bor, karomlar. Sabzilarimiz hammasi sifatli. Mana 15 mingdan brokolilar. Iceberglar 10 mingdan donasi. Imbirlar kilosi 40 mingdan, bolgarskilar ham 40 ming qilib beramiz. Pomidorlarimiz 20 ming, 25 ming. Mana bodringlarimiz ham 30 mingdan. Mana orzularimizni 70 ming qilib beramiz. Haqiqiy местный orzu. Mana pomidorlarimizni ichini kesib ko'rsatishimiz mumkin. Mana shunday kesib bering. Mana ichlari qon qizil zo'r, tomiri yo'q. Mana bu Turkman pomidori bu. Bu Turkmanistonning pomidori. Bu местный pomidor. Ha, bu o'zimizning местный pomidorlar. Mana bu. Mana местный ichi qip-qizil. Umuman tomiri yo'q. Mana qizil pomidorlar. Местный ichlari zo'r, qon qizil hammasi. Sizlarni askiya dehqon bozorimizda kutib qolamiz. Marhamat. Hammasi sifati a'lo darajada. Agar kimga kerak bo'lsa, yetkazib berish xizmatlarimiz ham mavjud. Sizlarni askiya dehqon bozorimizda kutib qolamiz. Marhamat.